Aziya Plus degan profildan birodarimiz, birodar, Yahud va Nasorolar hargiz sizdan rozi bo'lmaydi degan oyatni tushuntirib bering. Faqat bu oyat oldingi Yahudlar va Nasorolarga tushgan demang, odamlarga haqni ayting debdilar. Mana shu uslub avvalo aytib kelyapmiz. Ilm uchun berilgan savol masligini isbotlab qo'yyaptilar. Ya'ni Yahud va Nasorolar haqidagi oyatni aytib bering va bunda mana bu gaplarni aytmang, haqni ayting deyapti. Haq nima desa, bular xohlagan narsani aytib berishim kerak. Bularni kalish razmerini aytib bersam, keyin ani endi haqiqatda aytingiz deydi bular. Bularning tabiati shu. Men biror marta berkitdimmi? Berkitganim yo'q. Oyati karimalarni aytishda Alloh subhanahu va taolo afatu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd degan. Qur'oni Karim haqida o'zi Qur'oni Karimdagi oyat bu ahli kitoblar haqida. Ahli kitoblarga kitobning ba'zisiga iymon keltirasizlar u ba'zisiga kufr keltirasizlarmi? Ya'ni ba'zi oyatni olib mana shu haqiqat deysizlarmi? Boshqa oyatlarni ham birgalikda o'rganinglar degan ma'noni oladi ulamolar. Yahud va Nasorolar to'g'risida bir qancha oyatlar bor. O'sha oyatlardan bittasi A'udhu billahi minash shaytonir rojim valan tardo ankal yahudu valan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Sizdan Yahud va Nasorolar hargiz rozi bo'lmaydilar, hatto ularning millatiga, ya'ni diniga tobe bo'lmaguningizcha deydi. Bu oyat karima Yahud va Nasorolar haqida nozil bo'lyapti. Va Yahud va Nasorolar ahli kitoblar ekanligida shubha yo'q. Va millat haqida ham oyatning davomida gap ketyapti. Demak, millat aqida e'tiqod borasida islom ummatining da'vatini qabul qilmagan Yahud va Nasorolar albatta ularga dindan gapirsangiz ularning tobesi bo'lmaguningizcha rozi bo'lmaydi. Xuddi biz ham shu. Islom da'vatini qilar ekanmiz, islom dinini qabul qilmaguncha islom dinini da'vat qilishlikda biz ham shu. Aqida ma'nosida ularning dinini biz qabul qilmaymiz. Ular ham bizni dinimizni qabul qilmaydi. Aqida ma'nosida. Endi bu oyati karimaning boshqa versiyonlari bor. Ya'ni shu aynan bu oyat emas, Yahud va Nasorolar to'g'risida. Alloh subhanahu va taolo Moida surasida o'sha ahli kitoblarning so'ygan taomlari, yeguliklari sizlar uchun halol qilindi deydi. Bu joyda millat haqida gap yo'q. Bu joyda ularning diplomatik ma'nodagi musulmonlar bilan aloqa qilishi mumkin bo'lgan jihatlarida Alloh taolo ruxsat beryapti. Demak, yemoq, ichmoq, savdo sotiq qilish, oldi berdi masalalarida ahli kitoblar bilan muomala qilishligimiz, aralashib yashashligimizga ruxsat bor. Mana bu oyatda. Hatto ularning ayollarini val muhsanatu minan nisa val muhsanatu minan nisa ayollardan muhson bo'lgan va muhson bu zino qilmaydigan, o'zini iffatini saqlab yurgan ayollar va ahli kitoblarning ayollari sizlarga minqoblikum sizdan oldinga o'tgan ahli kitoblarning ayollari sizlarga halol qilindi degan ma'noda oyat bor. Moida surasi 5-oyat vallohu alam. Mana shu oyati karimada ular bilan oila masalalarida quda anda bo'lishligimizga ruxsat bor. Ularning qizlarini olishga ruxsat bor. Qizlarimizni bermaymiz, ularning qizini olishga bizga ijozat bor. Endi yuqoridagi oyat bilan bu oyatni qanday jamlaymiz? Haqni ayting, bekitmang degan odamni o'ziga savol endi. Yahud va Nasorolarning qizlarini olishga ruxsat bo'lyapti bizga. Aziya Plus. Kutamiz sizni javobingizni. Haqni ayting, berkitmang. Oldin nayzani bir qorningizga tiqib ko'ringda, keyin boshqaga o'qtalasiz u nayzangizni.
oyati karimani biz berkitmaymiz, berkitishlikning o'ta og'ir gunohlardan ekanligini bilamiz. U asli sizlar berkityapsizlar. Yahud va nasorolarni mutlaq har qanday vaziyatda musulmon ummatiga nafratli qilib shakllantirishga urinishingiz to'g'ri emas. Chunki ularning ayollari bilan yashashga ruxsat bor bizga. Nafrat bilan ularga sallar bizga rozi bo'lmaysan deb ularga qarshi qurol ko'tarishimiz kerak degan da'vatni qilayotganlar yahud ayoli bilan qanday yashaydi? Bunga qanday savol javob bering? Asia Plus. Javob bering bunga. Qanday yashaydi? Oilaviy munosabatlar muhabbatsiz bo'ladimi? Yo'q. Ayolingizga nafratlanib bitta oilada yasha olasizmi? Bir yostiqqa bosh qo'ya olasizmi? Yo'q. Bu qila olmaydigan ishimizni Alloh halol desa, qanaqasiga halol narsani qila olmaymiz? Demak, bu joyda meni bilishimcha Asia Plus haqni yashirishmas, haqni o'rganing oldin. Nima haqligini o'rganing. Keyin bu savollarni berishlikda bunaqangi odobsiz, sharafsiz savol bermaysiz. Ya'ni bunaqa tabiat bilan savol bermaysiz. Biroz qizishgan bo'lsam mumkindir. Ramazon kechalaridamiz. Men uzr aytaman. Bu savollar islom ummatini ichida faqat va faqat fitnaga sabab bo'lishligini oldini olish uchun sal keskinroq gapiryapman. Javobni eshiting. Valan tardo ankal yahudu valan nasoro hatta tattabi'a millatahum ay dinahum. Ularni diniga rozi bo'lmaguningcha itoat qilmaguningcha sendan rozi bo'lmaydi degani aqida masalasi bu. Biz yahud va nasorolarning aqidalari ro'barosida ularga ergashmagunimizcha biz rozi bo'lmaydi ular. Aqida masalasi. Lekin amaliyot masalasida ular bilan muomala qilishimizga ruxsat bor. Demak, aqidamizni muhofaza qilib, o'z dinimizni, e'tiqodimizni mustahkam ushlagan holda ular bilan oilaviy munosabat, oldi-berdi, savdo-sotiq qilishligimizga ruxsat, modomki ular ya'ni dorul harb bo'lmasa, ya'ni bizga urush ochgan vaziyatda bo'lmasa. Uni qo'shni bo'lsa, salomalik qilishimiz, ovqat qilganda chiqarishimiz mumkin. O'zaro insoniy salom alikni davom ettirishimiz mumkin. Bular millatga ittibo qilish, ergashishlik masalasiga kirmaydi. Insoniy insonparvarlik aloqalar munosabatiga kirishadi. Bu islomda ruxsat berilgan narsa. Ular bizdan rozi bo'lmasligi dinimiz, aqidamiz ma'nosida rozi bo'lmaydi. Bunda biz dinimizni, aqidamizni muhofaza qilishligimizga ruxsat beradi.